homiladorlik vaqtida koronavirusga qarshi emlash tavsiya etilmaydi. Siz birinchi dozani olib bo'lgan bo'lsangiz, emlamangizni oxiriga yetkazing. Bunga albatta yana 2 oy vaqt ketadi. Ya'ni o'sha Xitoy vaksinasi bilan emlanganman deyapsiz, bu 3ta dozada oladigan bo'lsangiz, 21 kundan 30 kungacha oraliqda qilinadi keyingi dozalar. Mana keyingi dozalarni olsangiz, sizda uzoq 2 oy, 2 oydan ortiqroq vaqt ketadi. Bu davr davomida siz yodofol preparatlardan chiqib turing, ya'ni yod bilan folik preparatlardan chiqib turing. Birinchidan, bu vaqt ichida siz emlamangizni olasiz va o'zingizni virusga nisbatan ancha xavfsiz guruhga o'tib olasiz. Ikkinchidan, yod hamda folik preparatlari homilada nuqson paydo bo'lishini oldini oluvchi ta'sir isbotlangan preparatlar hisoblanadi. Kelajakda o'sha o'zingizda hamda homilada muammo bo'lmasligi uchun zamin yaratgan bo'lasiz. Shu meni tavsiyam, birinchi o'rinda emlamangizni oxiriga yetkazing endi.